Kim yashasin, Kim yaxshi bo'lsin, iltimos. Ukam tug'ilgandan beri kasal yotadi. Iltimos, Alloh uchun ehson qilganlarga jannatlaring bilan siylagin. Ey Allohim, ehson qilganlarga 100 barobar qilib bergin. Jannatlaring bilan siylagin. Amin Allohim. Ey Alloh, kulib o'ynab yursin. Bismillahirrohmanirrohim. Allohu ahad. Allohu samad, lam yalid va lam yakun lahu kufuwan ahad. Amin Allohim. 1 yashar bo'ldi bolam. Tug'ilgandan beri kasal. Bormagan joyim qolmadi. Yaxshi bo'ladi deyapti. Mana shu o'g'limga yordam beringizlar. Tengqurlarni ko'rib xo'rligim keladi. Turib ketsin deyman. Qiynalib ketdi bolagidan. Yordam kerak. Bu tenglar yuribdi, gapiryapti. Hali bola. Qayerga olib borsam yaxshi bo'ladi deyapti, faqat sharoitim ko'tarmayapti. Iltimos, sizlardan yordam beringizlar. Yordam berganlarni biriga ming bersin. Xudoyim taolo firdavsiy jannatlardan siylasin. Ularga Allohim ming barobar bersin. Amin, Allohu akbar.